Nihoyat Ender Dragonni mag'lub qildim. Lekin bu mening oxirgi maqsadim emas edi. Men yana bitta juda muhim narsani olishim kerak edi. Elitra. Buning uchun esa End City topishim kerak. Lekin bu o'ylaganimdek oson bo'lmadi. Oxirigacha ko'ring, chunki albatta zerikib qolmaysiz. Xo'p, birinchi bo'lib menga nimalar kerak? Xo'p. U qishloq, yaxshi qishloq, уже qishloq topildi. Yaxshi, omadim keldi, zo'r. Xo'p. Iloji boricha speedrun qilib tez harakat qilish kerak. Cho'zib qo'ymaslik kerak, chunki Ender Dragonni o'ldirish uchun ko'proq vaqt ketadi. Xo'p, bu yerda nima bor ekan? Yo'q! Zo'r narsalar bor ekan. Non deyarli ketdim man. Dahshat. Bu kerak emas. Mana bu kerak bo'ladi. Xo'p. Kiyish kerak. Xo'p. Deyarli olmosli narsalar yasab oldim. Bunga nima bor? Hech narsa. Xo'p. Endi yo'q, dahshat omadim keldi lekin. 6 ta olmos, normal. Dahshat. Xo'p, endi menga taxta kerak. Abiga buyurmaysizlar, qishloqlar, ozroq taxtalaringni olaman. Xo'p, mayli. Endi yana bitta yetadi bo'ldi. Yana bitta olaymi? Yo'q, kerak emas. Xo'p, 4 ta 12 ta, xo'p, bitta yasab oldim, yaxshi. Endi esa nima yasashim kerak? Bitta qilich bo'ladi. Keyin bitta кирка yasashim kerak. Au, yana bir marta menga belkurak ham kerak bo'ladi. Mana. Endi menga bolta kerak edi-ku, buni qanday sindiraman? Endi qo'l bilan sindiraman. Xo'p, mayli unda ketdim. Endi esa buzilgan portal top. Tepani ko'rdinglarmi? Tepani ko'rdinglarmi? Buzilgan portal. Ana, endi borishim kerak u yerga. Shu yerdan boraveraman. Xo'p, yo bu yer qor. Qorga cho'kamiz demak. Ozroq o't blok olishim kerak. Bo'ldi. Boraylik unda. Xo'p, zumrad. Zumrad. Lekin zumrad menga kerakmi yo'qmi bilmayman. Dahshat omadli ekanman. Xo'p, bunda nima bor ekan? Vau. Endi yoqishim kerak yondirgalka. Yondirgalka, yondirgalka. Ketdi. Jigarlar, уже biz necha bo'ldi? 4 minut bo'lmasdan уже keldik. 4 minut bo'ldi yoki. Xo'p, нормальный. Нормальный, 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 nima bo'ladi? Buni sindirib bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Xo'p, ana endi bizga bastion bilan qizil qal'a kerak. Bastion shunchaki ana ender ko'zlarni berish uchun. Ana bastion topdi уже. Ya, ukalar, dahshat. Xo'p, bu tezroq pastga kovlamasak bo'lmaydi. Mana bu skelet bedrockni bilasizlar, yomon hujum qiladi. Yaxshi, qochib qutuldik. Bitta effekt olib pastga kavlayman. Oltin, nu dahshat. Nechta ekan? Hammasini olishim kerak. Hammasini olishim kerak, hammasini. Chunki hammasi juda ham kerak bo'ladi. Ender ko'z uchun yana ko'k o'rmon topish shart bo'lmaydi-ki. Nu lekin olovli tayoqchalarni nima qilamiz unda? Qizil qal'a topishim kerak. Xo'p, 2 stak, ikki yarim stak даже bo'ladi. Buni qaytib olishimiz kerak, o'zimga kerak. Xo'p, chiqib olaman. Ish qilib tepaga bo'lmasin-da, no. Nima? Ha, bo'ldi. Bildim, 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 bildim. Bo'ldi, no, tushundim, tushundim. Xo'p. Mana bu olovlar o'chmaydi, yo o'chmaydi, o'chmaydi, to'g'ri, to'g'ri. Chunki bu Nether yig'loq ruh qumimi shundayda, короче. Mana ko'rasizlar, borishga qo'ymaydi. Hozir o'lishim ham mumkin. Ha, bo'ldi. Zo'rg'a. Zo'rg'a emas endi. Tepaga borib yotamanmi men? Pastga tushaylikchi, nima bo'lar ekan? Ketdi. Xo'p, bu yerda juda ham ko'p skeletlar. Ortiqcha hech balo yo'q. Kerakli nima bo'lishi mumkin menga? U mana suyak menga kuchuk boqish uchun kerak bo'ladi. Nima, nima, nima? Nima? Dahshat. Fortress, yana qizil qal'a topdim. Dahshat. Ana ularni borib o'ldiraymi yo pastdagilarni o'ldiraymi? Yo, mayli, pastga tushib o'ldiraman. Oh, jonim kam qoldi. To'ldirib olishim kerak. Ehtiyot bo'lish kerak bu yoqdagilarga. Bedrockni unaqa moblari, yomon botlari dahshat urushadi. Yetti uxlab bir xayollaringga kelmaydigan darajada urushadi. U Javadagida emas. Ana o'zi qanday keldi bu? Qanday ko'rdi meni? Nu, ozroq jonni to'ldirib olish kerak, lekin bu Javadagiday non esa to'lib qolmaydi-da. Xo'p, kerakli narsani olib olaman-da. Nu, endi yo'lga otlanaman. Endi qayerga borishim kerak? Bu yerga anavi bor-ku. Bodring bosh. Yo, mayli, kerak emas. Bu tomonga bormayman. Mana shu tomonga boraveraman. Nu, kim hech narsa, kim nima deydi? Hech kim hech narsa demaydi, to'g'rimi? Rosa hamma narsani olganman. Bo'ldi, nu ketdik hamma. I, ochiq joy bor ekan. Dahshat, olmadimmi? Olmadim. Bu yerda hech kim yo'qmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi, meni olmadimda bu. Ish qilib bu yerga. What? Nima bu? U ukoga baqki, baqki, baqki. O'zi dahshat. I, ana. Bu ketishda bu Ender Dragon'ni bor-ku, o'ldirib tashlayman. Lekin Ender Dragon unaqa og'izga oson narsa emas. Og'izga ham oson emas даже. Shunchalik qiyinki uni o'ldirish. Uni olsangchi, endi bitta-bitta o'ldiraman. Baxtga tarpa bilan kerak bo'lsa. Bular rostdan ham tarpa kerak. Chiqib olov otib yubormasin, olov otib tamom. Olovga qarshi kuchi, ay, tamom. Uni ham o'ldirdim, buni ham o'ldirdim, bo'ldi. Bu uchtani birdan yana uzoqdagini urish kerak, olov otadi bo'lmasa. Qochsangchi, yaxshi. Olov otishdan odob qilish kerak-da. Hozir u otadi. Ay, jinirsin. Shuni o'ldirib ol. Ay, oh, tirik qoldim. Olmadi lekin, bo'lmayimcha yetadi. 12 ta yetadi, 100% yetadi. 16 ta kerak menga. 16 ta. Nu, dahshat. Xo'p, endi o'lib borsam ham bo'ladi. Ля ты крыса, а? Lekin ne foyda men o'lib borishimdan? Foyda bor, lekin mana xullas, mana u qalqon kerak menga. Qalqonsiz yashash iloji yo'q ekan. Mana bu qaranglar, mana bu. Shuni o'ldirishim kerak, mana shuni. Kel baqa. Lapang. Baqa lapang. Oy, sakrab ursam nima bo'ladi? Dahshat. Yulduzlari chiqib ketyapti, ko'zlari qora chig'ida uchib ketyapti joyda. Xo'p, temir 5 ta, normali. Bitta yassam bo'ldi, o'zi yetadi. Xo'p, endi menga nima kerak? No, hech narsa kerak emas. Ha, taxta kerak ekan. Taxta bitta, ikkita, uchta olib olaman, bo'ldi. Endi bu yerda shoshma, shoshma, teshik bo'lib qolmasin endi. Bo'lmasa anavi nima edi? Nogrom aydigina bor-ku, uchib keladi anavi. Zombi. Zombi bolasi. Xo'p. Bitta kerak edi, mana yasadim. Nu, yaxshi. Ana endi olib ketaman buni. Nima u baqa turibsan sen? Nu, endi qaytib borishim kerak. Endi savdolashaman. Ketdik. Keldim shekilli. Ha, keldim. Ha, bo'yna nima edi? Bo'ynagi joyga tushishim kerak endi. Night vision sizlarga zo'r ko'rinyaptimi deyman. O'zimga ham zo'r ko'rinyapti yorug'. Hech jinirsin sonlarni. Yo'q, ozgina qoldi, ozgina. Hali ham boshqacha ajralib turadigan bilan naq qilgan ekanman. Belgilab qo'ygan ekanman. Bo'ldi, ana endi ura olmaysan birorta. Yopib qo'yaman. O'g'iltoy birorta kerakli narsa ber. Zina nima qilaman? Xo'p, barter. To'y birorta kerakli narsa ber, kerakli. Qani, nima berdi? Cho'chqa burun. Qamash kerak, buni qamash. Buni ham qamayman. Nima bu, boltasini ko'tarib turibdi? Mana shu yerga qamayman, yetadi mana shu. Xo'p, menga mana shu bitta bilan aldayman hozir. Yo, qani oldi bu chuqurni ichidan? Qo'ling shunchalik uzunmi? Nogironni qo'li buni uzun ekan. Nima berdi endi, nima berdi? Kir, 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 mana shu yoqqa kirib ol, mana shu yoqqa kirib ol, dahshat ish bo'lardi kirsang. Nogiron blok beribdi. Ke, kir. Boylikka uchmaslik kerak, shuning uchun qamab qo'ydik, ko'rdingmi? Shuning uchun men senga aytaman, pulga uchma, o'g'iltoy. Yana keraksiz iplar beryapti. 2 ip kerak menga. Qani o'g'iltoy, menga yana kerakli narsa berchi. Keraklisini faqat. Buncha termalarsa, nima kerak bu? Buncha termalarsa mana bu narsaga. Tezroq ber. O, keraksiz, juda ham keraksiz. O, dahshat. Termilmasdan ber, termilmasdan. O. Gapni eshitdi, lekin gapni tushunibdi, o'g'iltoy. Cho'chqa burun. Xo'p, nima ekan? Nima berdi? O, o, mana nezermi? Yo, nezer. Keraksiz narsa ekan. Xo'p, hozircha hech narsa bergani yo'q, kerakli. Avval qamaymiz, endi yaxshiroq jazolanaman deb o'ylab beradi-da. Qani? Senga gap ta'sir qilmaydimi deyman-da. Ursam lekin bermaysan, lekin shuning uchun urmayman. Qani bratishkam, iltimos, vaqt olyapsan. Davay. Keraksizlarni tashlab ham borib, yangilab ham keldim, bratishkam, bir kerakli narsa ber. Davay. Ber. Yo, ana berdi, ana. Dahshat. Dahshat. Endi yana shunga o'xshab 12 ta qilishim kerak menimcha. 12 ta chetroq kerak emas menga, ichib yuboray. Ey, yo, noto'g'ri tushunmanglar, boshqa narsa bu, asal bu. Hop. Kerak emas, kerak emas, kerak emas, kerak emas, kerak emas. Keraksizdan tashlab yubordim, endi yana yomon ko'p savdo qilish kerak bu eshak burun bilan. Hop. 32 ta, bir yarimta, menimcha bir yarimta stak qolishi. Bir yarimta tochni keraklicha. Ish qilib oltin qolsin-da menga, mana ana berdi, dahshat. Hop, buni kutish menga juda ham uzoq vaqt oldi, juda ham uzoq vaqt oldi. Ko'zlarni olib olamiz. Mana bu sariq narsalar ortiqcha qoldi. Mana sariq noslar ortiqcha qoldi. Hop, ana endi uyga ketsam ham bo'laveradi. Goodbye. Ciao. Hop. Ana endi nima qilishim kerak? Endi shunchaki ana u Ender Dragonni uyga olib boradigan portal topishim kerak. Kech bo'lib qolibdimi? Kech. O'rgimchak odam. O'rgimchak odam to'ydan ketdi-ku, to'yga oshirib yeyaveribdi-ku. Chiqa qolsang-chi. Aha, chiqdi, yaxshi. Uchtagina jonim qolgan ekan. Mana bu odam zombi bosh kelibdi. Hop, birda endi tavakkal pastga tushamiz. Tavakkal mana endi bilaman nima borligini. Ha, aytguncha do'stlar, bir yarim stak ko'p ketgan men o'qim. Tasavvur qila olmaysizlar lekin, tasavvur. Bo'ldi. Endi takansa pastga qarab kavlash kerak. Yana bitta. Yo, do'stlar. Dahshat, dahshat, juda ham zo'r. Zo'r, zo'r. Keraksiz narsani yo'qotish kerak bu yerda. O'zi nechta bor? Ikkita bor ekan o'zi. Ikkita nima kerak edi esa? Mana bu to'sib qo'yay. Bu, maydagina. Maydaginani o'ldirish kerak. Yo'qotish kerak buni spawnerni. Maydagina yomon, maydagina. Bo'ldi, bitta, ikkita, uchta va nihoyat ana endi anavi Turqsovni o'ldiradigan vaqt keldi. Turqsovni o'ldiradigan vaqt keldi, bolalar. Ketdi. Shoshmanglar, nimaga ketamiz? Hali o'ldirib qo'ysa nima bo'ladi? Aka, qayerlarga tirilayotamiz keyin? Ну, yaqin, lekin endi pastga tushish qiyin bo'ladi. Shuning uchun mana u anavi cho'chqa burun bergandan bitta yotoq yasab olaman o'zimga. Ну, mana shunaqa bedvars o'ynaveramiz. Ketdik. Hop, mana bunday yopaman. Bo'ldi. Bedvarsga o'xshadimi? 1 dan 10gacha baholanglar. Dahshat narsaga kuchaytirilgan Fortune 2. Ko'ryapsizlarmi? O'ynashmanglar men bilan, sizlar kimsizlar? Sharpness 3 bo'lmagan. Hop, mana bu yoqda o'zimga mos qilib qo'yishim kerak menimcha. Ну, ketdik. Yo'q, qayerga ketaman? Keraksizlarni tashlab olish kerak. Ketdim endi. Birinchi bo'lib mana bu narsalarni yo'q qilish kerak. Tirs. Bitta. Bera qolsangchi. Tirs, ikkita. Uchta, qani uchta. To'rtta. Beshta, beshtami? Ha, beshta, oltita. Ha, bo'ldi, oltitadan ko'p sindirdim o'zi. Ну, уже hammasini sindirib bo'linman, do'stlar. Ana endi mana bu turqsovni o'ldiradigan vaqt bo'ldi. Qaranglar, qancha tupurib tashlagan, tupurib uchta, to'rtta yana tupurdi. Ana endi baxtlisan. Sen endi qochib ketdi, chiroq. Mana shu bitta qo'yib qo'ya, kelib kelsa yana tushadi tuzog'imga. Hi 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 hi. Tuzoqqa men tushmay ish qilib. Xullas, buni o'ldirishga iloji bor, lekin tuberkuloz ketaveradi. Eshak, vaqtga baq, bir joyga tur, bir joyga tuberkuloz. Bir joyga tur, bir joyga. Mana. Here I come. Oh, here I come. Oh. Hozir o'laman. Yo'q, jonim qolmadi. Qanaqa qilib yashayapman men? Yo'q, men yashayapman. Yo'q, men o'zim. Jonim to'ldi. Tupurkiroz qani yana. Buncha tupuradi bu, ichiga qancha tupurga to'lib yotibdi. Давай, давай, давай. Okey. Va oxirgi momentlar qochib ketdi qiz bola. Uni erkak bo'lish kerak-da, uka. Qochib ketasan. Olmani yeb olish kerak. Baxti bu safar lekin qochib keta olmaysan. Bu yoqqa oxirgi zarbalar. Oxirgi zarbalar. Bu qochib ketdi-ku oxirgisiga. Tuberkuloz yana ichiga tupurga olyapti endi. Olmani qanday yedim? Va oxirgi zarbalar va nihoyat. Va nihoyat do'stlar, mana bu tuberkulozni o'ldirdik. Ana endi hamma joyda dunyoni tupurib tashlamaydi. Wow, katapulta. Yo, achipkalari ham bajarildi. Bu achipka bo'lmaydi, qaytguncha Javaga beriladi. Ha, mana bu opitlarni olish kerak, darajalarni 41 opit bo'lib ketibman o'sha. Aytguncha qayerga ketaman men? Men aytguncha bu hali yakun degani emas do'stlar. Hali ketishga shoshilmanglar. Videoni oxirigacha chiqib ko'raman degansizlar. Mana bu joyga kirish kerak. Bu joyga nima kirish kerak? Elitrani olishim kerak. Elitra. Ajralib ketyapti menga. Og'zing nima ajralib ketyapti kallangni? Lag'zalar deyishga shoshilmayman hali. Ancha bor. Menimcha hali End City'ni topish kerak. Ya, aytguncha yangilik do'stlar. Yangilik. Mana buni qaranglar. Men mana bu sifatgacha bilmagandim, qaranglar. Yesa bu teleport qiladi ekan, qaranglar. Hozir yeb ko'rsataman. Birdan qornini ham to'ydiradi, ham teleport qiladi. Teleport qilib bildimmi? Qarang yana bir marta. Ko'rdilaringmi? Men Enderman unaqaman, Endermanman. Ey. Ana endi End Cityni topamiz. Va do'stlar, End Citydaman men, mana End City. Bu joylarni topishimga juda ham ko'p vaqt ketdi, shuning lekin sizlar ko'rmay qolasizlar deb qo'rqib kesib tashladim shu joylarni. Orqa eshikdan kirdim. Hech narsa qilmaydi orqa eshikdan kirsa. Bog'dan kirsa o'zi eshiklarni qo'riqchilarni qo'yib qo'ygan. Eshikka kirgizishga qo'ymaydi mehmonga. Bittasini o'ldirdim, ikkinchisi qochdi la'nati. Ha. Bular ham uchiraverar ekan-a. Lekin hozircha hujum qilmayapti. Ulgurmayapti hujum qilishga. Ulgurmaydi hamda, manki boryapman-ku, ey. Xo'p, ana endi birga ishlash. Yo, sandiqda dahshat narsa bor ekan. Bitta diamond narsalar bor ekan, diamond, olmos. Bu jinursa qochib ketdi. Ammo baribir o'lasan, ukay. Baribir o'lasan-ku, nega qochasan? Shu jimgina turib bersang, chidab bersang. Mana bular hujum qilishni boshladi eshaklar. Bu urib o'ladimi? Bu urib o'lar ekan-ku buni. Men bilganimda davron hujum qilardim. Yo, ukag'ar diamond. Ana endi ham diamond. Bu yolg'on emas endi. O'zimda ham bor-da, lekin qo'limdagi ham bor, lekin. O, temir. O, oltin. O, yana temir. O, egar. Egar kerak bo'ladi menga, to'g'rimi? To'g'rimi jigarlar? Yo'q, xatomi? Mana bu kerakmi, yo'qmi? Uyga bormidi shekilli yoki ha, uyda bor menimcha. Ana u temirchini uyida bordi. Xo'p, fortun. Buni nima ketsin deb? Ha, menga ana u kerak edi. Nima edi? Ana mana narsa bilan yasaydi-ku. Mana shu narsa bilan shalker, ha, shalker kerak edi. Xo'p, buni qaytarib qo'yaymi yoki kattaroq musorlar qo'yadigan joy bo'ladi, to'g'ri. Qaytarib qo'yaman, musorlarni ko'proq qo'yaman keyin. Hi, hi, hi. Kalla umli brachkalarim. Keraksiz musorlar mana ko'p bo'ladi. Qolgan hech qaysi kerak emas menga. Xo'p. O, bu yomon kristal ekan-ku, kalamushlar. Orqadan urib ketaveradi bular. Xo'p, menimcha mana buni ham kerak emas. Menga nima kerak endi? Aytguncha ana kemani topishim kerak men. Hammasiga tupurib qo'yib, ana kemami? Kema. Kema topildi. Ana endi elektrdan muammo bo'lmasa kerak. Endi uni qanday borib olaman? Mana bu yoqqa bir ko'prik qurib borish kerak. Bloklarim kam ekan-ku. Mayli. Shunday kamiga kam ekan bloklarim. Mana bu narsani olib olish kerak. Chunki bu narsa kuchliroq narsa ekan. Menimcha yetmaydi, 100% yetmaydi. Menimcha demay. Hoy, hozir tushasan, o'lasan. Mana bu yoqdan borsa bo'lardi-ku. Lekin boyagi o'zim qo'riqchilari bor-da. Ya, tepadan boraveraman. Tinchgina shu yerdan boraveraman. Nima bo'lsa bo'ldi, lekin men mana shu yerdan boraveraman. Endi aha, nima kerak ekan menga endi? Mana bu narsani qo'yaman. Qolmadi-ku hech narsa. Xullas, endi hozir mana bulardan ozroq bloklar kavlab borishim kerak. Minecraft o'ynash odamga yomon adrenalin beradi, to'g'rimi do'stlar? Bu qusmoqchimi mana bu narsa? Hozir bu hujum qiladi, ehtiyot bo'lish kerak. Yomon ehtiyot bo'lish kerak. Mana shu yoqqa sakrab olay, bo'lmasa hujum qilsa ham shu yerga uchaman. Men ulgurdimmi? Ulgurdim, ha, daraja oshib tushdi. Demak, ulguribman. Xo'p. Endi nima qilib bo'lsam tirik qolishga harakat qilish kerak. Mana bu yoqqa hozir yaxshi, zo'r reja. Mana shu yoqqa hozir qo'yaman bloklar, ustiga tushishga harakat qilishim kerak. Oh. Oh, yaxshi. Zo'r, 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 zo'r. Yo, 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 yo. Ha, bo'ldi. Xo'p. Aytguncha men kemadaman, aytguncha. Hozir men unaqa elektrani olaman men. Nima deyapsizlar sizlar? Mana hozir mana shu yoqda shuni burilishga bitta muyulishga ko'rasizlar. O, mana bu dahshat shalker tushibdi. Uyga borib shalker yasayman bugun. Let's go, guys. Wow, mana uni o'ldirish kerak. Bir tupurkiloz tupurdi-ku. Bu nima, dragonni shogirdimi bular? Mana obsidian nima qilyapti? Va nihoyat mana bu narsani oldim o'zimga. Oldimmi? Oldimmi? Bu narsa kerak bo'ladi, bu narsa. Yo'q, kerak emas. O, dahshat. Mana bu oltinlar dahshat kerak bo'ladi, ayniqsa mana buni nezaratgacha kuchaytirish kerak bo'lsa agar. Qolganlari kerakmiki, yo'qmiki? Kerak. Kerak. Bular nu kerak emas, umuman keraksiz narsa. Bo'ldi, nu do'stlar, bu yerda joyi yo'q ekan. Ana endi men elitrali bo'ldim. Va maqsad ham bajarildi. Bu Ender Dragonni o'ldirish qismi edi. Va men qiziqarliroq qilish uchun Ender Dragonni o'zini emas, elitrani ham olishga qaror qildim. Mana uni kiyamiz. Men uchadigan narsam yo'q ekan-ku. Hech qachon uyga borib to'playman. Bu narsa nima ekan? Nima ekan? Damlamasi bor ekan ichiga. Keraksizlarni tashlab olish kerak. Narvon kerak emas, bu kerak emas. Qani bir ichib ko'raylikchi. Instant health yaxshi tez to'lar ekan. 2 daraja, 2 darajasi 2 ekan. Hech bo'lmadi. Xo'p, ketaveraman. Qani bir uchib sinab ko'raylikchi. Mana shu shoshmang, aytguncha menga poyabzal bu, ya'ni bunaqa nima edi? Yiqilsa anaqa jonni asra oladigan. Ko'p bo'lmaydi-da jonni. Unda qani uchadigan vaqtim keldi, mana shu ketay yaxshi vaqtda. Sinab ko'rish ham kerak-ku elitrani. Elitrani nishonlash kerak, ey do'stlar. Nishonlash kerak, like bosib qo'yinglar shu joyda. Sizlarni kanalga obuna bo'lib qo'yish kerak. Taklifnoma beraymi obuna bo'lishlaring uchun, ye? O'zlaringlar bilan obuna bo'lmaysizlarmi? Sizlar esa bittagina shu like bosish tugmasi va obuna bo'lish tugmasini 1 daqiqalik vaqt oladigan narsani bajara olmayapsizlar ham, даже. Sizlarga ishonaman do'stlar, men sizlardan motivatsiya olib yanada qiziqarli videolar chiqaraman. Mana sizlarga aytganimdek, joni kam oldi. Xo'p, unda do'stlar, video o'z nihoyasiga yetdi. Kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xo'p, bitta qichmani qilib ketamiz shu yerga. Xayr, ko'rishguncha salomat bo'linglar.